Deploying flashbang. Decoys out. Throwing a grenade. Poco levo. Move. Throwing flashbang. Throwing fire. Laying down smoke. Incendiary. Flashbang. Counter-terrorists win. You're a champion. They're gonna wish they were never born. Deploying flashbang. Counter-terrorists win. Nice. Nice work, boys. Counter-terrorists win. That's a piece of Merikuch ko'rolmamiş qilaman. Telegram kanalimiz orqali va nihoyat e'lon qilib kelayotdi, konkurs qilamiz, kompyuter qo'yamiz, unaqa bunaqa deb unga start beramiz. Ya'ni chilla 2 konkurs, ya'ni chilla tugamasdan oldingi bizda yana bir konkurs. Hammani fikrini inobatga olgan holda kompyuter komplekt qo'yamiz. Men uni alohida zapchastlarni aytib o'tirmayman. Mana bu yerda yozuv bo'lib chiqadi, o'zingizlar o'qib, ko'rib olsanglar bo'ladi. Bu qanaqadir o'tayotgan zapchastlar yoki qanaqadir bir nimalardan yig'ilgan emas. Ya'ni ikkita Telegram kanal o'rtada hamkorlikda qilmoqdamiz. Ya'ni ortiqcha bo'lgan kompyuter texnikalarga bekor yotmasin, monitorimiz bekor turibdi yoki ba'zi zapchastlar bekor turuvdi, shularni bitta yig'ib kimgadir bersak, maza qilib shu inson kompyuter ishlatsa degan niyatda konkurs qilmoqdamiz. Ya'ni mana shu ko'rib turgan kompyuteringlar chiroyli keysga yig'ilgan, Windowslar bilan hammasi tayyor va uni yonida mana monitori ham qo'shib beriladi. Ya'ni Philips kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan 22 tali
Bizda o'sha Full HD monitorimiz to'g'ri IPS emas u, lekin maza qilib ofis ishlari, internet, kino, ishdan kelgan payt charchaganda ozgina internet tiklashga, YouTube'lar ko'rishga maza. Yana bitta bonusi mana bunaqangi avladan obzorda kelgan, shu bilan studiyamizda turgan simsiz klaviatura mishka bor edi. Aynan mana shu simsiz klaviatura mishkani ham qo'shib beramiz. Xullas kalom, tayyor kompyuterda klaviatura mishka hamma narsasi ichida etgancha mishkasini orqasidan kichkinagina bunaqangi USB dangle chiqadi. Shu orqali ishlaydi. Klaviatura ham, mishka ham bittagina shuni ulasanglar ishlaydi ekan. Mabodo siz konkursda yutib qolsangiz, klaviaturani olib qarab yurmang deb, buni qanaqa ulayirkan deb. Mana shu bittagina bittagina mana shu wireless orqali ikkalasi ishlaydi. Marhamat, mana shu kompyuterni yutib olishga shoshilinglar. Men pastda konkursda qatnashish uchun manzil qoldiraman. Ikkita Telegram kanaliga kirib obuna bo'lish va asosiy o'sha kompyuter spare parts 2 do'kon yuqorisida qadab qo'yilgan joyda qatnashish knopkasi bor. O'sha knopkani bosib qo'ysanglar, nasib qilsa 8-avgust kuni kechqurun 8 da g'olibimizni aniqlaymiz. G'olibni esa bizning maxsus bot tasodifiy, ya'ni random tarzda aniqlab beradi. Mabodo konkursda qatnashganingizdan keyin bu konkursni boshqa do'stlaringizga yuborsangiz, sizni yutish ehtimolingіз yana ham oshadi. Marhamat, sababini qilib harakat qilib qo'ying. Agar sizga nasib qilgan bo'lsa, shu kompyuterni olib ketishinglar mumkin. Va test pochta orqali chiqarib yuboramiz yoki kelib mana shu studiyamizdan bevosita o'zingizlar olib ketishinglar mumkin.